Necha yillik ekan bu? Bu 2,5 oylik kreditkan. Uni qayerdan bilindi hozir 2,5 yillik? Aka, endi biz ko'zimiz o'rganib ketganda 6 yildan beri. Egasi biladi. Ha, shu egasi biladi. Sizga ham ketamiz qo'shib. O'shancha bir yil o'rgatamizda. Qo'l harakatlanishi oling. Mana bo'ldi, bu yoqqa qolib ketdi, ko'rdingmi? Mana siydik, tepaga qoldi. Mana qara. Chiqadi. Texnologiya. Mana qara, sholo, mana. Mana tiqyapsan-ku. Mana tiqyapsan, ha? Chiqsa yo'q. Mana qara. Mana tiqyapman. Mana qara. Mana qara. Bosib, mana siydik bo'ldi. Mana. Mana qo'lim hali дальше kirmagan. Ko'rdingmi? Mana o'ngga chapga o'ynatyapman. Ko'rdingmi? Mana дальше ketyapman. Ko'rdingmi? Mana. Ichkariroqda mana kuchanyapti. O'ngga chapga olamiz. Mana. Mana g'ovaklarni ko'rib olyapmiz. Bolaniki bu, mana. Bu siydik pufak emas, mana. Bolani ko'ryapsanmi? Mana. Mana shu bola. Ana shu bola. Ana qimillab turibdi, ko'rdingmi? Qimillayotgan ko'ryapsanmi? U yaqqol ko'rinadi. Salgina bosib, mana o'ngga chapga, mana o'ngga chapga qo'yib, yo'qoldimi, orqaga qaytadi, yo'qoldimi, orqaga qaytadi. Antennani aylantirmagansanda, shuning uchun bilmaysan. Ko'rdingmi? Endi orqaga qaytamiz. Endi mana orqaga qaytamiz. Salg'an, salg'an, salg'an. Mana, mana. Mana siydik pufak. Mana ichkariga ketdik yana. Saqlanib qilishni o'rgataman senga. Mana, egasi aytadi Alimardon. Bolani menga videoga deydi, mol bozorga olib chiqib sotaman buni deydi, videosini ko'rsatib sotaman deydi. Mana bolani ko'rding, mana olding. Ozgina bolani ushlab tursin ustiga. Mana qimillashlarini ko'rsanmi? Qimillashlarni olasan. Nimaga? 1 daqiqa vaqting borda. 1 daqiqani saqlanib qoladi. Qancha uzoq ustida tursang, shuncha o'zini saqlanib qoladi mana shu yerni. Mana bosdik. Ko'rdingmi? Endi mana chinani bitta bosamiz. Mana. Mana olib tashlaymiz. Ko'rdingmi? Mana. Ko'rdingmi? Alimardonga aytasan, mana moling bo'g'oz, videoga ol deysan. U avvalda Tamom. o'zi ham biladi. Qani akaginam? Gammani uni farqini o'rgatamiz. Gammasi nima bu? Качество sini o'zgartamiz. Ko'z. Mol kuyak yemaganmi? Yo'q. Mana shu gamma rasm o'zgartiradi. O'zgartiramiz. Mana tezroq qiladi, oqroq ko'rsatadi Mana shu ichkarida. oq kerak o'zi, qarinda. Orqaroq, Hozir mana bu orqaroq. mana bu Matkani ustida tursin. Matkani ustida. O'ynating shu yerda. Siydik pufak. Siydik pufak. Mana matka. Mana endi matka ketgan. Mana matka mana bu. Pastga qarab ketadi. Mana siydik pufak. Yo'q, aka, yo'q. O'zi qisiradimi bu? Sirdan 2 Bu siydik pufak bu. Xuddi shunday aka. Pastga qarab tushamiz qo'l bilan. Mana kalinkollar ko'rinadi.